Assalomu alaykum. Mana bugun sotiladigan bitta uchastkamiz bor. Toshkent viloyatida qisqacha обзор ini qilib beramiz. Kimga ma'qul kelsa, kelib ko'rasizlar, baraka qilinadi. Uchastkamizni boshlanishi mana katta yo'ldan 100 metr kirganda столба larimiz bor, 3 faza toklar. Yo'llarimiz shag'al bo'lgan mana. Bu yoqdan ham tok kelgan. Mana bu yerdan suvimiz kelgan yer tagidan, водопровод. Kran chiqarib mana bu yerga suv qilinadi. Mana mevali ko'chatlarimiz ekilgan. 50 dona. Tepadan suv ochilsa ham ariqdan suv keladi. Yerimiz mana торцевой joyda joylashgan. Bunaqasi ham chiqib ketsa bo'ladi, bunaqasi chiqib ketsa ham, bunaqasi kirib ketsa ham bo'ladi. Xullas, juda qulay joyda, burchakda. Mana o'rtada beton urib qo'yib ajratib qo'yilgan yer. Yerimiz dokumentalniy 15 sotik, захват i bor 3 sotik, 18 sotik вообще. Mana oldi tarafi огород dan 1 metr oshiq ko'tarilib qo'yilgan. Suv yomg'ir qorda qiynalmaslik uchun. Mana oldi taraflarida ko'chatlarimiz ekilgan, o'rik, olma. Bu yoqda mana arig'imiz bo'yida shponkalar ekilgan. Olma bor, o'rik bor, tut bor, shaftol, har xil daraxtlarimiz bor mana. Hammasi ko'karib yotibdi hozir. Mana qator ketgan hammasi. O'sha salafangacha ekilgan. Keyin bu past tarafimizda ham bunaqasi ariq o'tgan. Qo'shni bilan bizani yerda orasida suv oqadi. U pastiga ham shponka ekilgan. Mana bu yog'imizda suv keladi. Mana suv lekin zo'r ko'z tegmasin. Tepadan ham suv keladi. Tepa tarafimizdan ham u naryoqdan suv keladi. Огород sug'orish uchun. Mana bu yoqdan ham suv bor. Hozir ko'rsatgan bu yoq yo'limizdan ham suv tushib keladi. Tepadan o'tsa bo'ldi. Mana yo'limizni bu betiga ham mana mevali ko'chat shponka ekib qo'yganmiz. Kimga qiziq bo'lsa pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana 3 xona uy qurilgan. Yeri mana haydab qo'yilgan, chiroyli qilib. Kim xohlasa ferma qilsa, teplitsa qilaman desa, yashayman desa, juda qulay joyda. Katta yo'l bo'yidan 100 metr ichkarida joylashgan. Toshkent Bo'ka trassasiga 2 kilometr. Toshkentdan bu yoqqacha 40 kilometr. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilib chiqaverasizlar. Mana uylarimiz akfa oynalar qo'yib, sug'oladan chiqarib qo'yilgan. Endi ozgina o'zini ichida malarni ishlari qolgan. Sovuqlari 70-80% tayyor holatda. Mana zasipkalar to'ldirib tayyor qilib qo'yilgan. Elektromontajlari qilingan. Mana sifatli materiallardan qilingan. Uylarimiz oynalar qo'yilib, shuvodan chiqib malyarkasi qilinsa bemalol yashasa bo'ladi. Tomlari yaxshi profnastillardan qilingan. 4,5, 0,4,5. Mana umumiy maydon mana bu yoqda fundament qo'yilgan, buni ham devorini ko'tarib beramiz. Kimga kerak qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar.